Yili nechi, aka, buni? 16. Bu Honda ya bu? Ha, Hyundai, корейский, чисто original Hyundai mashin. Yurgani qancha? Yurgani endi bir круг bo'ldi. 2200 dollarga diska qo'yildi. Bu nechili motor bunda? 1.6 атмосферный motor. Атмосферный motor, ha? Коробка dan sport rejimi bor. Bitta knopkadan sport, komfort, normal bo'ladi. Sportga qo'ysa 9 litr, normalga 6 litr benzin yeydi. Endi Panorama люк. Bo'ladigan narxini aytasiz, tog'a. Nechi pul bo'ladi? Yiqilganini 15 ming ayting. Baho qo'yapman. Xo'p. Bar 15 mingga qimmat. Ha, qimmat, qimmat. Bitta narx qo'yaylik, sotilib ketsin. Lekin 16,5 mingga olinganda o'zi. Endi olgan narxingizga endi sotib, chunki mingansizda. Mindim, ha, mindim, mazza qildim. Bo'ladiganini ayting. 14 ming. Ya, 14 sal sal o'tib bering biz obunachilarga. 14 mingdan o'tishim. Ayting, ayting. Sotaman dedingiz, bozorga olib chiqasiz. Shunday bitta narx ayting, ilonga qo'yamiz, sotilib ketsin. Ya, 14 ming baho qo'yaylik. Obunachilaringiz telefon qilsa, hurmatiga, yurakka, ko'ngil, qalbimga buni qo'l solsa, arzon qilib beraman biron nima. Ya, jim. Ko'ngildan, yurakdan o'taman, mayli. 14 ming baho qo'yamiz. Mayli, bir yaxshi inson, bir chiroyli gurungga to'g'ri kelib qolsa, yaxshigina o'tuv qilib beraman. Texnik ishi yo'q, ha, mashina? Umuman ishi yo'q. Nomeringizni ayting. 90lik 90lik 101 101 30 00. 30 00, ha? Savdongizni bersin. Alloh barakasini bersin.